Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ahli iman, ahli islam, mu'min, musulman brotherlar. Oilaning sultoni bo'lgan Ramazon oyi ham kirib keldi. Allohga behisob hamdu sano shukrlar bo'lsin. Mana inshaalloh oldimizga qo'ygan maqsadimiz bu Ramazon oyida inshaalloh kam ta'minlangan oilalarga o'z yordam qo'lini cho'zsak degan maqsad bilan, shunday niyat bilan ish boshladik. Aziz yurtdoshlar, kirib kelgan muqaddas oyidagi ulug' savoblarga ega bo'lish niyatida qilayotgan xayr ihsoninglarni Alloh taolo dargohida qabul maqbul etsin. Va shu bilan birgalikda o'tgan gal video roligimizda aytganimizdek, 300 dan ortiq muhtoj oilalarga yordam qo'lini cho'zyapmiz. Hammangizga kattakon mingdan-ming rahmat. Mana sizlarning yordamingizlar tufayli biz bu Ramazon oyida 300 dan ortiq kam ta'minlangan oilalarga o'z yordam qo'lini cho'zish arafasidamiz. يا رسولا في حياتي نور عيني ما حييت وانت لي jamiyatimizda yangi yil urf-odatga aylanib qolgan. Yosh o'sib kelayotgan kelajaklarimiz yangi yilni orzu qilib ketadi. Shunday ekan shukr jamoamizda shunday bir maqsad qo'ydikki, niyatimiz shundayki, shu yoshlarimiz yangi yillari Ramazon oyini shunday yangi yilni kutgandan ham ortiq Ramazon oyini kutishlik. Qachonki yana Ramazon oyi keladi degan orzu bilan kutsa degan maqsadimiz bilan harakat qilyapmiz. Shunday ekanki, sizlarni bergan xayr ihsoninglar bilan inshaalloh biz kam ta'minlangan oilalarga mana shu Ramazon oyida bir shu oilalarga xursandchilik olib kirsak, bir quvonch esdan chiqarmaydigan bir kunlarni bir kunlarga aylantirsak degan niyat bilan mana shunday loyihalarni amalga oshiryapmiz. Yaxshilik qilishlikka shoshilaylik. Yana bir bora takroran aytamanki, bu Ramazon oyida qilingan har bir amalning savobini Alloh taolo men o'zim beraman degan. Shunday ekan inshaalloh yaxshilik qilishlik uchun albatta boy bo'lish shart emas. Borini chin ixlos bilan beradigan bo'lsangiz, inshaalloh Alloh taolo avvalambor o'rnini to'ldiradi. Qolaversa jannatdan bir makon bo'ladi inshaalloh. Shunday ekan yana bir bor o'zingizlarni qo'linglardan kelgancha o'z ihsoninglarni berib, Allohning va'da qilgan ulug' savoblarga ega bo'lish imkoniyati bor. Shunday ekan imkoniyatni qo'ldan boy bermaylik.